Otam urushdan oyoqlarida askolka bilan qaytganlar. 1 santimetrcha bo'lgan o'sha temir parchasi yillar o'tib zanglab, qonga aralashgan va jigarni ishdan chiqargan ekan. Va otam yotib qolgandi. O'shanda men institutni tamomlash arafasida davlat imtihonlarini topshirib yurgan paytlarim bo'lgan. Otam meni chalg'imasin deb to imtihonlarimni topshirib bo'lgunimga qadar xabar qildirmagan. Muqaddam opam tibbiyot hamshirasi edi. Institutga qo'yishga chog'lari kelmay, tibbiyot texnikumida o'qitishgan edi. Maktabni a'loga bitirib, texnikumda ham peshqadam talabalardan bo'lgan tirishqoq mehnatsevar opam viloyat markaziy kasalxonasida bosh hamshiralik darajasiga ham ko'tarilgan edi. Otam cho'pday ozib ketganlar. Buni ko'rib opam yig'labdi. O'shanda 29 yoshlarda bo'lsa-da, otaning oldida yosh boladay his qiladi odam o'zini. Qizining izillab yig'laganini ko'rib otam yupatibdi. Qizim, nega yig'laysan? Unaqa qilmaya, ayib bo'ladi. Ota, qanday pahlavon edingiz-a? Ey qizim, qanchalik ossam shuncha yaxshi. Ertaga o'tsam, ko'targanlarga malol kelmaydi bolam. Tobutim qabrga qarab qushday uchadi. Bolam, yig'lama. Meni armonim yo'q. Ey, qancha norg'ul jo'ralarim jang maydonida qolib ketdi. Tanklar tagida izg'ilanib ketganlari qancha bo'ldi. Hammasini o'z ko'zim bilan ko'rdim. Men bo'lsam qaytib keldim. Sizlar peshonamda bor ekansizlar, shukr. Mana seni, ukang Xayrulloni farzandlarini ko'rdim. Vaybullo ukang o'qishni bitiryapti. Xudo xohlasa endi izim yo'qolmaydi. Faqat bir armonim bor qizim. Shuni aytmasam xotirjam keta olmayman, debdi. Shu bolam, sen 48-yinchi yili tug'ilgansan. Onangni to'lg'oq tutganda qo'shni mahalladan doya olib kelgandik. Men hovlining bir chekasida o'tiribman. Bir payt ichkaridan chaqaloq yig'isi eshitildi. O'rnimdan turib ketdim. Lekin ichkariga kirishim mumkin emas edi. Doya kampir bir mahalda chiqdi-da, Ne'matjon, muborak bo'lsin. Ota bo'ldingiz, dedi. Men bo'lsam, hovliqib, o'g'ilmi, debmanda. Chunki men nodon, birinchi farzandim o'g'il bo'lsin deb yurib edim-da bolam. Doya kampir, yo'q, Ne'matjon, qiz, xolva, dedi. Men bo'lsam, evoh, deb yuboribman. Ana shu bitta gapim xato bo'lgan. Noshukurchilik bo'lganda o'zi kechirsin. Sen qiz bo'lsang ham 100 o'g'ilni xizmatini qilding menga. Qizim, yana bir armonim, seni institutda o'qita olmadim. Qo'lim qisqalik qildi. Bo'lmasa katta doktor bo'lib ketadigan o'quving bor edi. O'qishingni medal bilan tamomlading. Shunga yuragim eziladi-da bolam. O'sha tug'ilganingda qilgan noshukurchiligimdan haligacha tilim kuyadi. Shu gaplar o'zim bilan ketmasin deb aytyapman-da, degan ekan. Hikoya tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat.